Yaqinroqki, ukam. O'zbekistonda yo'q. 5000 dollar ekan. Yo'qmi O'zbekistonda bu? Bor, ikkita odamda bor, yana Ikkita odamda bor ekan. Sheriklarda bor. Mana 5000 ekan, mana bunisi 3000 ekan. To'g'ri. Ishqibozlar bo'lsa, Gulbodom ekan, bular gulbodom. Sotiladimi mabodo ishqiboz chiqsa? Bolasidan qilib beramiz, o'zi sotilmaydi. Mana. Hali bular yosh ekan. Keyin mana bu chuviylar. Nar ekan. Bu necha oylik bu? Yoshga to'lganmi bu? Ha, 8 oylik. Gulbodom ham bor ekan. Sotilmaydi bular tomoshaga.